assalomu alaykum hammaga mana bugun plankali ko'ylak tikdim shu plankali ko'ylagimni plankasini hamda cho'ntagini tikilishini bugungi videoga qo'yishga qaror qildim kimgadir foydasi tegsa bundan juda yam xursand bo'laman mana cho'ntaklarini chizib oldim eniga 3 santimetr bo'yi esa 15 besh qilib chizib oldim bu oldi plankasini ham cho'ntak bilan bir xil razmerda chizdim eni 3 santimetr bo'yi esa 15 besh santimetr cho'ntagim ham xuddi shunaqa razmerda Mana endi bunga planka ikkita cho'ntak uchun planka ikkita plankasi oldi ochilish plankasi uchun planka qilib kesib oldim buni ikki buklab dazmol qilyapman va uch santimetr belgilab enini uch santimetr belgilab chizib oldim plankasi ham xuddi shunaqa ikki buklanib dazmol qilingan hamda uch santimetr belgilab chizib olib buyoqda bir yarim santimetr ochiq tarafidan bir yarim santimetr joy qolgan buni mana bunday videodagidek holatda qilib shu yeridan tikib olaman mana bu esa cho'ntagimiz cho'ntak ikkita bir biriga qarab turgan cho'ntak bo'lishi kerak va ikkita astar cho'ntakni o'zinglarga xohlagan razmerda qilsanglar bo'ladi mana plankasini bostirib chizib olgan chizig'im ustidan tikib olyapman mana cho'ntagini ham xuddi shunaqa chiziqni ustida yurg'izib tikib oldim mana endi cho'ntagimizni kesib olamiz mm -hmm. o'rtadan kesishni o'rtadan boshlaymiz o'rtadan tepaga qarab kesib va burchak kesiladi uchi Üç, uchburchak hosil bo'ladi shunda tepa qismida cho'ntagimizni mm, tikishni boshlagan chokimizga işte olib borish kerak qaychini endi buni og'darib oldim mana endi cho'ntagini va plankasini og'darib endi birinchi bo'lib plankasini bostirib olamiz cho'ntak tarafi turib turadi türü planka tarafini bostirib olamiz mana eni bir millimetr bunaqa kengligda mm, men bostirib olaman doim cho'ntaklarda shunda chekkalari chiqib ketmasdan mustahkam bo'ladi enidan bir millimetrgina o'tib yok bo' bostirib cho'ntakda bostirib tikib olaman mana bu uchburchak qismini shunday orqaga qaytarib ila tikib olamiz tikayotganda tirishib qolmasligi kerak shu ikki chekkasini yaxshilab to'g'irlab tikamiz mana bu endi cho'ntagi cho'ntagini endi plankasini ustidan to'g'irlab tekislab va bu cho'ntak tarafini ham tikib olamiz bu cho'ntak tarafini ham bir millimetr kengligida tikib oldim mana tikib oldim cho'ntagimiz deyarli tayyor bo'ldi endi bunga astarini qo'shib olamiz astarini plankasiga qo'shib tikib olamiz mana bu planka joyi bu astarim orqa tarafini qilib olsanglar oson bo'ladi ko'rinishi plankasiga astarni qo'shib tikib olamiz. mana tikib oldim endi bu chetlarini averlokka solib averlokda ham tikib oldim mana endi mana astar qismi menda kattaroq keldi astar qismi kattaroq kelsa bu muammo kes bo'lmaydi tə, kesib yuorsa bo'ladi cho'ntak tarafiga to'g'irlab kesib olib tashlasanglar bo'ladi bu tarafini ham sal olib tashlayman qaychida kesib endi cho'ntagini ham aylantirib overlock qilib oldim mana cho'ntagini ham aylantirib overlock qilib chiqdik va cho'ntagimiz tayyor bo'ldi chuqurgina juda ham mustahkam cho'ntak bo'ldi mana endi plankasini tiib olamiz yopiq tarafi ichkariga va belgilab tikib oldim mana ko'rsatgan joyimdan tikib olib endi kesilish joyna kesilish joylarini chizib olyapman uch tarafi mana burchak qilib kesiladi va bu yerdan to'g'ri kesilib oxiriga yetganda burchak bo'lib chiqib ketadi xuddi cho'ntakdak mana burchaklarni kesayotganda ehtiyot bo'lamiz ana endi ko'ylakka plankasini yon tarafini qo'shib mana shu chizib olgan chizig'imizni ustiga plankaga chizib olgan chizig'imizni ustini to'g'irlab tikib olamiz mana bir tarafini tikib oldim endi ikkinchi tarafini ham xuddi birinchi tarafiga o'xshatib tikib olamiz boshlanish joyiga mel bilan metka qo'yib oldim mana plankamizni tikib oldik endi buni orqa taraflarini choklarini overlock qilib aylantirib dazmollab olamiz mana overlock qilib dazmonlan bo'lgandan keyin cho'ntagimizni bostirganda buni ham endinir 1 mil, mm kenglikda bostirib chiqamiz ko'ylagimizni tayyor holati plankasini oshiqcha qismini kesib tashlab oddiygina averlok qilib bukib qo'ydim bugungi video sizlarga foydali bo'lgan bo'lsa men bundan juda yam xursand bo'laman keyingi videolarda ko'rishguncha xayr sog' bo'linglar